Alaykum, qizlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Hammalaringga xayrli kun, bugungi kunlaring xayrli, barakatli bo'lsin. Bizda доставка larimiz tayyorlanib chiqib ketyapti. Dinimni o'rganaman kitobimizdan olishyapti. Kattagina qizlar, o'g'ilga, qizga birdek tushadigan, ichlarida ko'p ma'lumotlari bor kitobimizdan olishyapti farzandlari uchun. Daloilul hayrot kitobimizdan olishyapti. Xo'p, keyin kundaligimizdan olishyapti. Payg'ambarlar to'plamidan olishyapti. 10 talik to'plamimizdan. Egiz chinor kitobimizdan olishyapti. Arab alifbosi kartochkalarimizdan olishyapti. Qizlar, bizda har bitta xaridga arzimas bo'lsa ham, bolajonlarni xursand qilish uchun har bitta xaridga bizga sovg'alar bor. Kimga nimalar kerak bo'lsa, bemalol Telegram sahifamizga o'tib заказ laringni berishlaring mumkin, qizlar. Egalariga nasib qilsin. Rumayso boksni kuzatishda davom etinglar, qizlar. Bugungi доставка larimiz o'z egalariga yo'l oldi. Egalariga nasib qilsin.